Bir kunda eski mashinani sotib, yangi mashinani olish nerealniy bo'lsa kerak. Bugun mashinani alishtiryapman, bir boshdan ketma-ket gapirib beraman. Oxirigacha ko'ringlar, qiziq bo'ladi. Kimgadir foydali ham bo'lishi mumkin. Birinchi bo'lib qanaqa mashina xarid qilmoqchiligimni aniqlashtirib oldim. Keyingi galda bo'lsa, o'zimning mashinamni sotishim kerak edi. Bozorga bor, sotuv haqida e'lon ber, xaridorlarga mashinani ko'rsat. Hammasi meni vaqtimni oladi. Vaqt bo'lsa chegaralangan. Trading xizmati bor avtosalon topsam zo'r bo'lar deb turdim. Shunaqasidan topdim, telefonda gaplashdim. Hozir mashinani diagnostika markaziga olib kelganman. Ha aytgancha, markazga kelishga sizni vaqtingiz bo'lmasa, sizni uyingizga, ish joyingizga borib ham xizmat ko'rsatishar ekan. Xullas keldim, diagnostika qilishdi, baholashdi. Bular menga bergan narx menga yoqmadi albatta. Savdolashsangiz ham bo'lar ekan, bekorga abozormas ekan. 11 mingga baraka bo'ldi. Barakasini bersin aka. Aka, mashina shu yerda qoladi. Men bulardan pul olmadim. Endi yangi mashinani olishga avtosalonga boramiz. Oldingi videolarimdan bilgan bo'lsanglar kerak, BYD Champion gibrid olishga qaror qilganman. Zamon rivojlangan sari odamzod o'ziga qulaylikni xohlaydi va vaqtni oliy ne'matligini his qilishni boshlaydi. BYD avtozon jamoasiga rahmat, xuddi shunaqa insonlar uchun qulaylik qilib qo'yishdi. Bir kunda meni mashinamni qabul qilib olib, o'rniga yangisini rasmiylashtirib berishyapti. Esingizda bo'lsa, Cobalt pulini olmagandim-ku, mashinaning narxidan o'shani ayirib tashlashdi-da, qolganiga xos to'lov qilib bo'ldim. Agar sizda ham shunaqa muammolar bo'layotgan bo'lsa, sizlarga zo'r yechim deb o'yladim. O'zini vaqtini va komfortini qadrlaydiganlar uchun BYD avtozon kelaverasizlar.